Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun sizlarga yana bir foydali ma'lumot bermoqchiman. Kelinglar, mana shuni o'zgartiramiz. Masalan, jirni qilamiz, egiltiramiz, tagiga chizamiz, masalan, shriftini o'zgartiramiz, kattaroq qilamiz. Keyin, masalan, hammasini bosh harf qilamiz. Mana endi kelinglar, men mana bu 9-inchini ham xuddi shunday qilmoqchiman. Mana buni ham xuddi shunaqa o'zgartirish qilishim. Yana jirnini bosishim kerak, yana buni bosishim kerak. Juda ham ko'p vaqt ketadi. Masalan, sizni o'sha faylingizda juda ham ko'p mana shunday funksiyalarni bajarishga to'g'ri keladi. Buni qilishning oson usuli bor. Mana shu yerga bosamiz. Masalan, bizga mana shu narsa kerak. Hamda mana shuni birdaniga shunga aylantirishimiz kerak. Mana shuni bosamiz. Format va obrazcu. Bosdik. Hamda mana buni o'shanga o'zgartir deymiz. Mana o'zgardi. Faqat nimagadir oxirgisini qilmadi. Oxirgisi mana bunday bo'lish kerak. Xuddi mana shuni formasiga bo'ldi. Xullas 4-5 ta ishni birdan qilishimiz mumkin bo'ladi. Kelinglar, yana bitta qilib ko'ramiz. Demak, mana buni qaysini olmoqchi bo'lsangiz, shuni belgilab olasiz. Format va obrazcu hamda mana. Faqat nimagadir mana bu katta harfni qilmayapti. Mana 4-ta 5-ta funksiyani birdan qilishingiz mumkin. Mana shu format va obrazcu orqali. E'tiboringiz uchun rahmat.